Ha, kelmayapti-yu, qattariga aytuvdingmi? Ha, mashaqqa keldimi? Ha, mashaqqa degani u qaydan biladi? Lakasi tashlamaysanmi? U qondisini sezadi, hozir keladi, qonni hidiga keladi. Festa no fim de semana, só um limão. Yana kel. Ketdik, bosamiz. E, hal qilsak qilaylik, bundan boshqa problemalar to'lib yotibdi. Uryaptimi? Nash tarafingda sezgi organi ishlamayotgan shekilli. Ha, uryapti. Ela chega e desencana com E, moni Mers. Ha, Mers maniki emas, mana uniki, nima uryapsiz? Ey, urishasanmi? Ye, urishasanmi deyaptimi? passo bem solto, passo bem solto. Qo'yyapti nima hozir? Qara. Bu quyosh bu. Bu nur sochadi. Buni havo. Ya'ni kislorod angidrid. Nafas olasan-da. Ha, bu aka bo'lsa. Urishasanmi deyapti. Tushunyapsanmi shuni? Na festa do fim de semana, vai me parar. Davay. E, nima qilyapsan, ey? Ha, men yoshligimda orqacham urushganman. Qara, to'g'ri urish. I, oqdi, oqdi. Bo'ldi aka, ketavering, keyin safar yana chaqiramiz, bugunga yetadi. Qosh qitiqish kerak. Vai me parar, vai me parar. Qoshiq yo'q, hozir nimadir topaman tiqqani. Ey, gaplashamiz hali sen bilan. Tepyaptimi? Ha, aynagingni yop deb ekan bo'lsa.